Sovg'a to'plami misolida murakkab mahsulotni qanday yaratishni ko'rsatamiz. Murakkab mahsulot bu bir nechta boshqa mahsulotlardan iborat mahsulotdir. Nomenklatura bo'limiga o'tamiz va yangi mahsulotni yaratamiz. Nomini kiritamiz. Va majburiy maydonlarni to'ldiramiz. Tarkibi qismiga o'tamiz va murakkab belgisini qo'yamiz. Qo'shish tugmasi orqali aynan shu sovg'a tarkibini ko'rsatamiz. Kerak bo'lsa miqdorini o'zimiz belgilaymiz. Saqlash tugmasini bosamiz. Sovg'a to'plamiga narx o'rnatilgandan so'ng asosiy nomenklatura sotuvga tayyor. Sotuvda tarkibli nomenklaturini uning tarkibiga kiruvchi mahsulotlar ombordan hisobdan chiqariladi. Tarkibli mahsulotning o'z qoldiqlari yo'q.